Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Yuch Sirlari kanalimizda bo'lmoqda. Bu videomizda ham o'zimizning super sxemamiz orqali Scratch kart o'ynaymiz. Do'stlar, ekranlaringizda ko'rinib turgan Vivo77 universal promokodimiz orqali barcha bookmakerlardan ro'yxatdan o'tib qo'yinglar va hisobinglarni eng kamida 20 000 so'mga to'ldiringlar va 500%gacha bonusga ega bo'linglar. Bonus bu sizlarga ikkinchi imkoniyat bo'ladi. Do'stlar, barcha bookmakerlarning eng yangi versiyalarini Apisanadagi Telegram kanalimiz orqali yuklab olishingiz mumkin. Barchasi bor kanalimizda. Super sxemamiz bo'yicha o'ynashni boshladik. 4 marta mag'lubiyat bergandan keyin 2x ga oshirib davom qilamiz. Lekin bizda 4-chisida berdi. 2, 3, 4. 2 koeffitsient va 4 koeffitsientlar hisobga olmaymiz. 4 bo'ldi. 1, 2, 3, 4. Jiddiylashib ketyapti. 2 koeffitsient hisobga olinmaydi. 1, 2 yaxshi bo'ldi. Orqaga qaytamiz. 4 koeffitsient 1, 2, 3, 4, 5, 6 marta bosamiz. Yaxshi. Davom qilganimizdan berdi. 4 koeffitsient 1, 2, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. 13 000'ga chiqdi davomimiz. 3, 4. 26 000 so'm, 2 koeffitsient bu zararni qoplamaydi. 53 000 ga chiqdi davomimiz. 1 2 3 4 4 dahshat. Mana super natija, orqaga qaytamiz sirasi. 1 2 3 4 4 1 2 2 3 yo'q, bosordim. 8 koeffitsient chiqdi. 2 3 3 1 2 3 4 Dagon 1. Dahshat, super bo'lyapti. Dagon qilganimizdan katta koeffitsient. Bizda 6 koeffitsient chiroyli tushdi. 1 2 3 4 5 6 1 1 2 3 4 4 Dahshat, super bo'lyapti do'stlar. Normal foydaga chiqdik. Jotki foydadamiz. 1 2 3 3 4 Do'stlar, biz boshqalarga o'xshab fantastik balanslar bilan o'ynamaymiz. O'zi skromniygina chotkigina sxema bilan normal foydani qilib chiqib ketishga o'rganganmiz va sizlarni ham shunga chorlab qolamiz. Hozir bizda ketma-ket mag'lubiyatlar bo'layapti. Davom qilamiz. 53 000 yaxshi. Superman chotkimi do'stlar? Screenshot qilib qo'yaylik. Bo'ldi do'stlar. Joyda to'xtatamiz videomizni. Normal foydaga kirdik. Chotki. Yangi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Ekranlaringizda ko'rinib turgan Vivo 77 promokodimiz orqali ro'yxatdan o'tish esinglardan chiqmasin.